Mana şu yaxshi narsalarni zikir qilib, ibodatni zikir qilib nazr qilsa bo'ladi. Lekin falonchaga nazr qildim, falon odamga nazr qildim deyishlar joiz bo'lmaydi. Assalomu alaykum ustoz. Biz hozir musofir yurtda yashayapmiz. Namozlarimizni qanday tartibda o'qiymiz? Qisqartiradi deb eshitgan edim. Shu rostmi? Bismillahirrohmanirrohim. Bu ma'nodagi savollar juda ham ko'p keldi. Demak, musofirdagi odam namozini qanday o'qiydi? Musofirdagi odam agar 15 kun yoki undan ko'proq o'sha manzilda turishlikni niyat qilsa, namozlarda hech qanday o'zgarish bo'lmaydi. Ya'niki, u odam muqim odamning hukmida bo'ladi. Namozini muqimlik vaqtida o'z yurtida qanday ado etsa, xuddi shunday ado etadi. Agar borgan joyida 15 kundan kam turishlikni niyat qilgan bo'lsa, 4 rakatlik farz namozlarini qisqartirib, 2 rakatga tushiradi. 3 rakatlik farz shom namozini to'liq o'qiydi, vitr namozini 3 rakat qilib to'liq o'qiydi. Sunnat namozlarini ham bemalol garchilik bo'lsa, sunnat namozlarini ham albatta o'qiydi. Men shopirman, mashina haydayman. Sura eshitib ketaman, keyin Qur'on eshitib ketaman. Endi tahorati yo'q, minib qolsak nima bo'ladi bunaqasi? Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Mana shu savol botimizga ham kelgan edi. Yaxshi, siz o'zingiz savol berib qoldingiz. Mashina boshqaruvchi shofyorlar kam harakat qiladi odatda. Yengil harakat qiladi. Shuning uchun ularga inshaalloh taolo Qur'oni Karimni tinglab ketsa bo'laveradi. Endi ba'zi bir yo'lovchilar chiqib qoladigan bo'lsa, o'sha yo'lovchilar har xil gaplarni gapirmasdan, oshiqcha harakat qilmasdan sizga o'xshab Qur'oni Karimni tinglab ketadigan bo'lsa, buni hech qanaqangi zarari yo'q. Uning tahorati bor, yo'qligining ahamiyati yo'q bu masalada. Assalomu alaykum ustoz. Niyat islomiy bo'lib, amal kofirniki bo'lsa, buning hukmi qanday bo'ladi? Bu savolni sal bismillahirrohmanirrohim to'g'riroq bo'lsa, berilsa yaxshi bo'lar edi. Ya'niki, bir odam niyatim yaxshi deb gunoh qilaversa nima bo'ladi degan savol aslida bu. O'zi qiladigan ishi shariatga to'g'ri emas. Shariat harom qilgan bitta ishni qilyapti-da, yo'q, men to'g'ri niyatda qilyapman dedi. Shariat andozasiga to'g'ri kelmasa, shariat harom qilgan bo'lsa, kechasi yotib olib faqat yaxshilikni niyat qilgan bilan u yaxshilik bo'lib qolmaydi. Bir amal yaxshi amal hisoblanishligi uchun u ham shariat buyruqlariga andozasiga muvofiq kelishligi kerak. Shariatda ruxsat berilgan amal bo'lish kerak yoki shariatda buyurilgan amal bo'lishlik kerak. Va shu bilan birgalikda insonning niyati to'g'ri va go'zal bo'lishligi kerak. Oldin bir shikoyat nima ochib shundan nima qotganimda qizim aytdi. Adajon bunda dedi, cho'chqani nimasi qo'chilgan ekan, bu shikoyat mumkin emas ekan dedi. E476 degan tarkibida litsitin ekan, uni o'qidim. Nestle shikoyat dedi. Bugun kunda u shikoyat ommaviy hamma do'konlarda sotiladi. Namoz o'qiydigan taqvodorlarni ham nimasida. Keyin buni o'zim Google'dan qiziqib ko'rsam, haqiqatan Nestle edi, MMDNS edi, Mentos nimalarida shu nimasi bor ekan tarkibida. Bu narsa qanaqa bo'ladi sotayotgan birodarlarimizga? Keyin buni bilmay yeb yurganlar, buni hukmi nimasi qanaqa bo'ladi? Bismillahirrohmanirrohim. Avvalambor biz bir narsani yaxshi bilishimiz kerak. Misol uchun qaysidir iste'mol qilinadigan mollar bo'lsa, ulardagi ularning tarkibida haqiqatan o'sha to'ng'izning yog'i bor yoki yo'qligini birinchi
ishonchli xabarlar va ishonchli faktlar bilan o'rganib chiqishimiz kerak. Chunki birovni sotadigan mahsuloti, birovni iste'mol qiladigan narsasini tezda haromga chiqarish juda og'ir masala. O'shaning uchun buni maxsus mutaxassislar bilan gaplashib, mana shu formalar, mana shu formalar bilan o'sha raqamlar ostidagi kelgan mahsulotlarning haqiqatdan o'sha raqamlar harom narsa ishlatilganini ifodalaydimi yo'qmi buni aniqlashimiz kerak. Hozir bu haqida bir narsa deya olmaymiz. O'zi bitta narsani yaxshi bilib qo'yinglar, bir narsani birdan tezda haromga chiqarishlikka hech ham urinmaslik kerak. Bismillahirrahmanirrahim. Ayol kishi hayzda bo'ladimi? Nifosda bo'ladimi? Homilador bo'ladimi? Erkak tomonidan, eri tomonidan taloq aytilsa, u ayolga taloq tushadi. Agar mag'ribda turgan erkak mashriqdagi xotiniga aytsa, uni o'zi eshitadigan, ya'ni gapiradigan odamni o'zi eshitadigan yoki yonidagi odam eshitadigan qilib aytsa, ayoli eshitmasa ham tushadi. Assalomu alaykum ustoz. Namoz o'qiyotganda yoki Qur'on o'qiyotganda do'ppi kiyish shartmi? Bismillahirrohmanirrohim. Namozda do'ppi bo'lish kerak deydi, bosh kiyim bo'lish kerak deydi ulamolarimiz. Qaysiki, xo'p, bu payg'ambar alayhissalotu vasallam sahobalar bosh kiyimda namoz o'qiganliklari uchun buni uzrsiz tark qilmagan yaxshi bo'ladi. Endi kimnidir do'ppisi yo'q bo'lsa namoz o'qimay qo'ymaydi yoki jamoatga kirmay qo'ymaydi-da, kirib o'qiydi. Endi bu borada bitta narsani ham e'tiborga olishimiz kerak. Yangi endi bir yosh yigitlar bo'ladi, namozga endi o'zini umrida do'ppi kiymagan, ular o'y do'ppini kiy deb ularga do'ppi pisa qilish kerak emas. Ular o'zi sekin namoz o'qib, sekin bu narsani tushunib oladi. Qur'on o'qishlik paytida odob bo'ladi, bosh kiyim bo'lsa odobga rioya qilgan bo'ladi. Bo'lmasa, misol uchun bosh kiyim bo'lmasa, boshalang Qur'on o'qisa buni zarari yo'q. Hozir onlayn savol kelib qoldi ustoz, ruxsat bersangiz. Assalomu alaykum ustoz. Odam o'layotganda yurak, jigar, buyrak va shunga o'xshagan ichki a'zolarini vasiyat qilib qoldirsa bo'ladimi? Bismillahirrohmanirrohim. Xo'p, bir inson vafot etadigan bo'lsa, agar men vafot etganimdan keyin jigar va hokazo boshqa a'zolarimni shu bitta bemor bor, o'sha bemorga berib yuborasizlar desa, bu odam vafot etganidan keyin merosxo'rlarga havola qilinadi. Vasiyat shariatga muvofiq bo'lsa, shu vasiyatning 3dan 1ini bajarish lozim bo'ladi. Shariatga muvofiq bo'lsa, shariatga muvofiq bo'lmasa bajarmaydi umuman. Haliga odam aytsa-ki, men vafot etganimdan keyin jigarlarimni sotinglar, pullanglar desa bu vasiyat yurmaydi. Bu vasiyatga amal qilinmaydi. Chunki insonning bironta a'zosini sotishlik shariatda joiz emas, harom sanalgan. Hattoki sochini ham sotib bo'lmaydi. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ustoz, ilmingiz ziyoda bo'lsin, Alloh. O'tgan kuni bir o'tirganimizda eshitib qoldik-da, mana misol bu uy sharoitida emas, masjidda tahoratxonasida mustahab qilayotgan paytda bir o'qiganimda, misol uchun yo'talish kerak yoki bir sakrash kerak shu oxirgi chiqib ketishlik uchun deb eshitgan edim. Endi bu yerda aytilyaptiki, agar kecha to'g'riroq o'sha o'tgan kuni 10 yoshli bola bo'lsa 10 qadamcha yurish kerak shu chiqib ketishlik uchun. Bir 40 yoshga kirgan odam bo'lsa 40 ta qadam tashlash kerak deyapti. Bunda sharoiti yo'q-ku, bunaqa 40 ta. Bismillahirrohmanirrohim. Bu aytilgan gap odatda erkaklar peshob chiqargan paytda peshob
oxirigacha chiqib ketishi qiyinroq bo'ladi. Sog'lom odamlarda shunday chiqib ketaveradi. Lekin o'sha shamollash bu bor bo'lgan odamlarda o'sha peshob yo'llari naysimon bo'ladi. O'sha joylarda 1-2 tomchi peshoblar qolib ketib, tahorat qilib bo'lgandan keyin chiqib ketishi mumkin. O'sha ma'noda nima qilish kerak desa, oldin yaxshilab o'shani chiqarishga urinish kerak, qurullanish kerak. Keyin yo'talib yoki bir harakatlansa o'shani chiqib ketganligi aniqroq bo'ladi. Endi bu degani hamma shunaqa qilsin degani emas. Sog'lom odamlar o'zi ishonch hosil qilsa, chiqib ketgan bo'lsa, shundoq qurullanib, mustahab qilib tahoratini qilib ketaversin. Assalomu alaykum. Ba'zida onalik mehrim sabab farzandlarimning qiynalib ishlaganini ko'rib, bechora bolalarim deb yuboraman. Bundan kelinimning jahli chiqadi. Shu haqda fikringizni bildirsangiz. Bismillahirrohmanirrohim. Aslida onalar farzandini mehnat qilganligidan emas, ishsiz yurganligidan bolasiga achinish kerak. Farzand halol mehnat qilib ter to'kib yurgan bo'lsa, ota-onalar bundan xursand bo'lish kerak. Chunki halol mehnat insonning sog'lig'iga ham foyda, dini diyonatiga ham foyda. Halol mehnat qilgan odam rizqini haloldan topib yeydi. Ota-onalar hech qachon bolasiga bu gapni gapirib, "Ey, ko'p ishlavording, qiynalib ketding" demasin. Lekin bor, ba'zi yigitlar o'ta o'zini mashaqqatga urib, kechayu kunduz harakat qilib, o'ziga zarar yetkazadigan darajada bo'lsa, ota-onasi aytish kerak, "Ey bola, sal ozroq ishlagin, 8 soat ishla, 15 soat ishlama" deyishi mumkin. Lekin bolasiga ichi achib, uni mehnatdan uzoqlashtirmasligi kerak ota-ona hech qachon. Endi tabiiyki ona rahmdil bo'ladi. O'shani farzandni oldida gapirmasin. Kelinlarni achig'ini chiqishini sababi kelinlarga kesatib gapirmasin. Mana seni boqish uchun shuncha qiynalib ketdi bolam bechora desa kerak-da, bo'lmasa kelinni achig'i chiqmaydi go'nga. Ha. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Ustoz, farz namozlarda jamoat bilan o'qilayotganda ba'zi birodarlarimiz ominni jahri aytishadi, ba'zi birodarlar ruku ketayotganda qo'llarini ko'tarib qo'yishadi. Shu birodarlarimizga bu tavsiya berasizmi? Yonida turgan odam xushu suziladi. Qanaqadir ixtilofli masala. Shunga nima deysiz? Bismillahirrohmanirrohim. Bu savollarga ancha ko'p martalab javob berdik, yana javob beramiz. Xo'p, bizning Hanafi mazhabida ominni maxfiy aytishlikka ulamolar buyurgan. Amin maxfiy aytiladi degan. Nima? Nima uchun? Nima dalilimiz bor? Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, agar duo qilsalaring maxfiy qilinglar. Maxfiy. Amin bu duo bu. Sure Fatihaning bir qismi emas amin. Valallallin deganda Sure Fatiha tugaydi. Amin degani ijobat qilgin degan. Chunki Sure Fatiha o'zi duodan iborat. Ana shu duoyimni ijobat qilgin degan ma'no bor bu yerda. O'shaning uchun bir diyorda bitta mazhab ahllari o'sha narsaga amal qilib turgan bo'lsa, har xillikka yo'l qo'ymaslik yaxshi bo'ladi. Fitna kelib chiqishi mumkin. Haligi ilmsiz odamlar o'rtasida har xil nima gap-so'z ko'payishligi mumkin. Shu ma'noda aminni maxfi aytish kerak bo'ladi. Aminni aytishlikni sunnatligiga hech kim ixtilof qilmaydi. Bu sunnat amali bu. Hamma shunga qoil. Lekin shu bitta sunnatni qanday ado etilishligi haqida ular mazhablar o'rtasida ixtilof bor. Ba'zi mazhablar jahri aytiladi deydi, bizning mazhab ulamolari maxfi aytiladi deydi. U misol uchun hech narsani o'zgartirmaydi. Maxfi aytgan odam gunohkor bo'lib qolmaydi. Misol uchun-da, lekin maxfi aytiladigan
Hanefi mezhebi rivojlangan yurtlarda cehri aytilib qolinsa ixtilof paydo bo'ladi. O'shaning uchun maxfi aytavorish kerak. Keyin raful yadayn haqida ham ko'p gapirganmiz. Raful yadaynni Hanefi va Maliki mezheblar bu ibtidoiy islomda qilingan, keyin amallan to'xtagan deyishadi. Shu har bitta mazhab nimani gapirgan bo'lsa o'zini dalili bor. Hozir biz aytadigan masalalar shu aslida sunnat juda borsa sunnat o'rtasidagi, ya'niki sunnatlar haqidagi ixtilof. Bo'lmasa sunnatning sifati haqidagi ixtiloflar. O'shaning uchun ixtilof chiqarmaslik kerak. Assalomu alaykum ustoz. Bondot namozi uchun olingan tahorat kun chiqqanidan so'ng buziladimi? Bismillahirrahmanirrahim. Agar bir kishi sahibi uzr bo'lmasa, ya'niki doim burnidan qon oqib turadigan yoki bir jarohatidan qon oqib turadigan yoki tahorati tinimsiz ravishda yil chiqishlik natijasida sinib turadigan kishilar sarasidan bo'lib uzrli sahibi uzr bo'lmasa, uning qilgan tahorati quyosh chiqqanini bomdoddan oldin qilsa quyosh chiqishi bilan sinmaydi. Lekin uzr sohibi bo'lsa quyosh chiqishligi bilan uning tahorati sinadi. Nafaqat quyosh chiqishi bilan, bir namozni vaqti kirgandan keyin tahorat qiladi uzr sohiblari, mana shu namozni vaqti chiqishi bilan tahorati singan hisoblanadi. Uzr egasi sohibi uzr bo'lganliklari uchun ular shu namozning ichida bitta namozni vaqti kirgandan keyin tahorat qilishsa shu vaqtning ichida qancha ibodat qilsa bo'laveradi. Go'yoki agar qon oqib tursa ham tahoratli hisoblanadi o'sha namozni vaqti chiqib ketguniga qadar. Assalomu alaykum. Va alaykum. Shariatda murdani yorishga qanchalik ruxsat berilgan? Xo'p, murdani yorish masalasida misol uchun katta-katta jinoyatlar bo'lsa, qotilliklar bo'lsa, unga alohida misol uchun fatvolar bor. Unda ham misol uchun o'zini ehtiyojiga yarasha ekspertiza uchun qilinadi bu narsalar. Assalomu alaykum. Farzandlarimga namoz o'rgatish maqsadida farz namozlardan boshqa namozda ovozimni chiqarib namoz o'qisam bo'ladimi? Bismillahirrohmanirrohim. Bolalarga o'rgatishlik uchun xo'p, jahriy namoz farz bo'lgan jahriy namozlarni jahriy o'qib o'rgatishlik maqsadga muvofiq bo'ladi. Sunnat namozlari, nafl namozlari odatda maxfiy o'qiladi. Shu maxfiy o'qilishligi sunnat bo'ladi. O'shaning uchun sunnatga xilof qilmaydi. Tungi nafl namozini jahriy o'qish mumkin. O'sha tungi nafl namozlarini jahriy o'qib farzandlariga o'rgatish mumkin. Assalomu alaykum. Namozni yaqinda boshladim. Namozda o'tirganimda oyoq barmoqlarimni qiblaga qaratib o'tira olmayapman. Qiblaga qaratsam qattiq og'riq berib namoz o'qiy olmay qolyapman. Bu holatda nima qilsam bo'ladi? Bismillahirrohmanirrohim. Dar haqiqat yangi namoz o'qishni boshlagan kishilar, ayniqsa cho'kala tushib o'tirishlikka odatlanmagan insonlar namozda barmoqlarini qiblaga qaratib o'tirishlari mashaqqat bo'ladi. Qiyin bo'ladi. Xo'p, namoz o'qiy olmay qolyapman deyaptilar. Ana shu darajada bo'lgandan keyin endi barmoqlarini qiblaga qaratishlikni hukmi bu sunnat. Sunnat. Bitta sunnatni uzr bilan tark etsa bo'laveradi, qiblaga qaratmasdan oyoqning barmoqlarini o'z maylida yozib namoz o'qishlari mumkin, to'inki shu sunnatga odatlanganlariga qadar. Odatlanganlaridan keyin qiynalmaydigan holatga yetib kelganlaridan keyin barmoqlarini qibla tomonga yuzlantirib o'qiveradilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu masjidni yirtilib qolsa, keyin uni yana yamatib, mahs tortishimiz mumkinmi? Bismillahirrohmanirrohim. Mahsi yirtilib qolgan bo'lsa, uni yamaganidan keyin yana unga bemalol mahs tortsa bo'laveradi.
Mahsidagi yirtiqlar oyoqning kichik barmoqlaridan 3ta barmog'ining hajmichalik yirtiq paydo bo'lsa, o'sha paytda unga mahs tortib bo'lmaydi. Misol uchun bir poy mahsining kichik teshiklarini hammasini birlashtirganda oyoqning kichik barmoqlaridan 3ta barmoqning hajmicha bo'lsa ham unga mahs tortib bo'lmaydi. Assalomu alaykum. Shariat har kimning aqliga qarab emas, balki Alloh va Rasulining hukmlariga qarab belgilanadi. Shu hikmatni tushuntirib bersangiz. Bismillahirrohmanirrohim. Muhtaram azizlar, Alloh subhanahu va taolo inson to'g'ri yo'lni topishlik uchun bir qancha vositalarni unga yaratib bergan. Misol uchun yosh tug'ilgan bola onasini emadi. O'rdak tug'iladida suvga tushib ketadi. Bu shartli refleks deyiladi. Buni Alloh taolo ularning ruhiga o'rgatgan. O'shandan bular o'zini nimasini to'g'riligini yo'lini topadi. Xo'p. Undan tashqari insonga Alloh taolo havasi salimani bergan. Ko'z bilan ko'radi, quloq bilan eshitadi, qo'l bilan issiq sovug'ini, qattiqni, yumshog'ini his qiladi. Xo'p, og'iz bilan ta'm biladi, burun bilan hid biladi. Bu bilan inson yaxshi yomonni ajratib oladi. Ko'zi bilan ko'radi, katta sher kelyapti. Bir joyga berkinadi yo qochadi. Qulog'i bilan noloyiq so'zlarni eshitsa, undan saqlanadi. Olovni oldiga qo'lini olsa, qo'li kuya boshlaydi, qo'lini tortadi. Ya'ni havosi salimalar bilan ham inson o'ziga foydali va zararli narsani topib hidoyatlanishi mumkin, ya'ni to'g'ri yo'lni topishi mumkin. Endi shu bilan birgalikda Alloh taolo insonga aqlni ham berdi. Bir xil narsalar bor, o'sha havosi salimani o'zi bilan uni nima qilib bo'lmaydi, aniqlab bo'lmaydi. Masalan, mana bu qurilma qattiq, qo'l bilan ushlab ko'rsam qattiq ekan, qattiqligini bilaman, lekin buni qanaqa yasalganligini bilishlik uchun aql ishlatish kerak bo'ladi. Ana Alloh taolo aqlni ham berdi bandalariga. Endi aqlni o'zi insonning hidoyati uchun kifoya qilmasa ekanda, Alloh taolo payg'ambarlarni va kitoblarni jo'natib qo'ydi. Aql kifoya qilganda edi, shundan keyin to'xtaydi. Shundan keyin insonning hidoyat manbai to'xtashi mumkin edi. Lekin Alloh subhanahu va taolo dasturul amol Qur'oni Karimni jo'natdi, payg'ambarlarni jo'natdi. Demak, insonning aqli to'g'ridan to'g'ri hidoyatni, yaxshilikni topib ketishlikka yetmas ekan. Ana shuning uchun Alloh taolo ilohiy dasturni Qur'oni Karimni nozil qildi, tushirdi. Endi uni anglab olishlik uchun aqlni ishlatish kerak bo'ladi. Misol uchun shariatdagi hukmlar ikkiga bo'linadi. Ta'abbudiy narsalar ya aqlga sig'adigan narsalar. Misol uchun asr namozi 4 rakat, aqlni qancha yurgisangiz oxiriga yetib bora olmaydi. Buni Alloh taoloning o'zi biladi. Misol uchun yigit bilan qiz turibdi. Nikoh o'qiladi, ijob qabul qilinadi, guvohlar bo'ladi, nikoh o'qiladi. Oldin bir-biriga umuman harom edi bular. Endi bir yostiqqa bosh qo'yib yashashligi halol bo'ldi. Qarasang, ikkovida biror bir joyda bir narsasi oshib qolmaydi. O'zgarish bo'lmaydi. Shu qiz o'sha, bu yigit. Nikoh o'qildi, bir-biriga halol bo'ldi. Ko'z bilan ko'ra olmay ham yetmaydi, lekin ilohiy robita bilan Alloh taolo ularni halol qilib qo'yadi. Ana shuning uchun aql hamma narsaga ham yetavermaydi. Agar aql hamma narsaga yetganda edi, bugun eng rivojlangan joylarda, mamlakatlarda ikkita erkak yonma-yon o'tirib bizlar er-xotinmiz demas edi. Shariat buni umuman mutlaq inkor etadi-ku axir. Ana insonning aqli nafsiga tobi bo'lib ketadi. Bilib qo'yaylik, mana shuni esdan chiqarmaylik. Inson aqlim ishlaydi, aqlim hamma narsaga yetadi desa topa olmaydi.
onu şeriatının tarazısıyla, endazasıyla sap görsün. Doğru, noto'g'riligini bilishlik uchun. Bu akıllarımız nafsini quliga aylanib ketadi. Yomonlikka ishlab ketadi bu akıllarımız. Ana shuning uchun Allohu taolo nimani tushirdi? Shariatni tushirdi. Shariat ba'zilarini o'ylasak hikmatini topamiz. Ha, bu o'shaning uchun shunaqa ekanda. Deymiz, lekin biz bilmagan hikmatlari ham bor. Biz ba'zi hukmlarni, shariatdagi hukmlarni hikmatini umuman aqlimizni min yıl yürgüsegem yetmeydigenleri var. Çünkü o Allah subhanahu ve ta'ala akla mahlukta akıl neyim Allah ta'ala yaratıp uyuptu. Mahluklarda hemen hata kıladı. Yerelgen nesilere hemen de hata buladı. Hatanı fakat Allah ve Allah ta'ala'nı uzun saklayan peygamberler kimiydi. Şunun için şeriat akıl bilen emas, Allah ve Rasulünün sözü bilen sabit bulgen. Assalamu aleyküm. Ugay ona, ailedeki oğul farzandarıge mahram boladı mı? Bismillahirrahmanirrahim. Ugay ona, hap. Bir erkek kişi var. Erkek kişinin evvelki hatıniden oğulları var. Yani bu erkek yine başkaya uylandı. Şu ugey anaga, ugey ana oğullarına mahram boladı. Neme vasitası da mahram boladı dese, atasının nikahına ötüp atasına hatın bolganligi vasitası da mahram boladı. Lekin elbette ihtiyatkarlık buluşluğu gerek. Ehtiyatkarlık buluşluğu gerek. Bir insan özünün atası nikahlengen ayalge abadi nikahlanılmaydı. Abadi haram buladı. Abadi haram buladı. Oşan için mahremlik var bulan ortalarında. Lekin beraber ihtiyatkarlık buluşluğu gerek. Misal için deyildi ki oşa ugay ana bimar bop kaldı. Alıs yurtke bunu davolatishga olib kerak, boshqa hech kim yo'q. O'g'il o'g'il bor. O'g'il o'g'il uzoq yurtga o'g'il onasiga mahram bo'lib bora oladi. Lekin borgandan keyin o'sha bitta xonada yotishmaydi, o'zlarining ehtiyot jihatidan albatta ehtiyot choralarini qiladi. Ustoz, hozir shariatimizda erkak kishida soqol, soch ektirish masalasi bo'yicha hukm qanaqa? Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Xo'p. Bundan qaytarig'i yo'q. Qaytarig'i yo'q. Qaysiki o'sha joylarda o'zi soch bor edi, endi to'kilib ketibdi. Bu bir nimani, kasallikni davolashga o'xshaydi. Chunki bu sochni to'kilishi ham bir sabablarga ko'ra, bir kasalliklarga ko'ra ma'lum vitaminlar yetishmasligi sababidan bo'ladi. Assalomu alaykum. Ko'p qavatli uyda yashaymiz. Ba'zi qo'shnilarimiz yo'laklarga tupurib ketishadi. Shu ishlari odobdanmi? Bismillahirrohmanirrohim. Albatta bu beodoblik. Chunki inson tupurganda ichidan insonning ichidan keladi bu tupik. Tupiklar har xil mikroblar bo'ladi. Bu hammamizga ma'lum. Bu tupik ham go'yoki bir chiqindi hisobida bo'ladi. Peygamberimiz Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar ki iman 60 nitçi ya ki 70 nitçi bölektir. Onun en yukarısı la ilahe illallah, en kuyusu yoldaki adamlarga azar beredigen nesan ap kuyuş degenler. Padiz bu yol, adamlar ötüp kaytadigen cay. Buru katta kalıp hunikten hunik tipir kuyusa hem kuzge hunik korunadı, hem onu tazalaş gerek, hem u chang bilan aralashib mikrob bo'ladi. Bu odamlarga azor berish bo'ladi, nafaqat beodoblik, balki odamlarga azor berish bo'ladi. Uni ustiga ustak nos chekadiganlar katta qilib shu nosni tupurib qo'yadi. Bu juda ham xunuk holat, odamlarga azor beradi. Assalomu alaykum ustoz. Ustoz, bir hadis bor-ku,
Munofiq alomati 3-4. Gapirsa yolg'on gapiradi, omonatga xiyonat qiladi, va'daga xilof qiladi. Ba'zilarda masalan mu'min kishi o'zida shu xislatidan birini sezsa, qalbini, amalini qana qilib isloq qilsa bo'ladi? Istig'for ichidan tashqari. Bismillahirrohmanirrohim. Agar bir kishi mana shu munofiqlarda bo'lgan 3 alomatdan bittasi yoki ikkitasi yoki hammasi bo'lsa, bu inson xavotirga tushsin ki, munofiqlikka qarab ketib qolyapti. Bu amaliy munofiqlikka kiradi. Istig'for aytsin, har bir amalning muolajasi o'zining jinsidan bo'ladi. Yolg'on gapiryaptimi? Yolg'onga qarshi kurashsin. O'ziga va'da bersin. Shu bugundan boshlab umuman mutlaqo men yolg'on gapirmayman degan va'dani berib, doim esida yolg'on gapirmaslikni saqlab yursin va shuni ustida ishlasin, shunga harakatini qilsin. Va'da bersa, va'dasiga vafo qilishga harakat qilsin. Shunga o'xshab, o'zini isloq qilishlik uchun shu amalni yo'qotishga harakat qilish kerak. Ba'zida odamlar salom yo'llashadi-yu, masalan, otangizga salom aytib qo'ying, yoki de uzoqroq odam yaqinlarga salom aytib qo'ying dedi. Bu ham bir omonatda endi. Albatta, xayolingizdan qochib qolish mumkin. Shu masalada ham o'sha odam chindildan aytmagan bo'lishi ham mumkin, yo'liga aytgan bo'ladi. Ba'zi odamlar masalan, shu paytda o'sha salomni yetkazib qo'yiladimi? Bismillahirrohmanirrohim. O adam Çin dillerine etti mi, yalganla ne etti mi, sahtalik kıldı mı, o sizge malum imez. O sizge gapir yaptı mı, otenge, yayınki, emekinge salam yetkizip koy diyaptı mı, sizge amanat buladı, salamını yetkizip koyuyoruz. Koy işiniz lazım. Assalamu aleyküm ustaz, hazır online saval kep kaldı. Ben mescitte işliyim ben. Bazı adamlar Kur'an'ı okuşkenden kegin, tizzadan past bo'lgan lahvlarga qo'yib chiqib ketishadi. Shu ish ne kadar to'g'ri deb so'rashadi. Bismillahirrohmanirrohim. Albatta Qur'oni Karimning o'zini ehtiromi bor. Qur'oni Karimni ehtirom qilishlik kerak. Qur'oni Karimni mana hozir e'tibor beradigan bo'lsangiz, biz balandroq joydan joy qilganmiz Qur'oni Karimga. O'sha Qur'oni Karimni pastlarga, yerlarga tashlab ketmasin, chunki yosh bolalar kelib bosishi mumkin, boshqa holatlar bo'lishi mumkin. Qur'oni Karimni imkon qadar ehtiromini qilib, oyoq osti bo'lishligini ehtiyotini qilib, yuqoriroq joylarga qo'yishlik kerak bo'ladi. Assalomu alaykum ustoz. Qanday holatlarda namozning fidyasi beriladi? Xo'p. Bismillahirrohmanirrohim. Xo'p, aslida namozga fidya berishlik to'g'risida to'g'ridan to'g'ri dalillar yo'q. Lekin ba'zi fiqh kitoblarida bir odam Ramazon oyida safarga bordi. Safarda 3 kun ro'zasini ochdi, chunki musofir odam ro'za tutmasligi ham mumkin-ku. Muboh bo'ladi-ku bunga ro'zani tutishlik. Vataniga qaytib keldi. Qaytib kelganidan keyin farzandlariga aytdiki, 3 kun men ro'zamni tutolmadim safarda. Endi tutib berishim kerak dedi-yu, 3 kunga yetmasdan vafot etib qoldi. Endi keldi-da vafot etdi. Mana shu odamni safarda tuta olmagan ro'zasiga merosxo'rlari fidya berish kerak. Ana shu masalaga namozni ba'zilar qiyos qilgan. Bu degani endi nima degani desa, shu namozda ham inson umri bo'yi namoz o'qidi. Namoz o'qidi-yu, 2 kun komaga tushib qoldi deylik. Komaga tushgandan keyin namoz o'qiy olmaydi-ku, behush bo'ladi-ku, boshqa holat bo'ladi. Yoki qandaydir bir sababga ko'ra namoz o'qiy olmay qoldi. Shu kunlariga umid qilib fidya berishi mumkin. Har bir namozga bir kunlik ro'zaning fidyasini beradi, ertalabki va kechki taomini beradi. Bunda ham bo'ldi, buni namozi soqit bo'ldi demaydi. Umid qilamiz deydi. Aslida har bir namozni o'z vaqtida o'qish kerak bo'ladi. Bunga o'zi aslida
Mana shu masalani esdan chiqarmaylik. Ba'zilarning tushunchasi noto'g'ri mana shu masalada, juda ham noto'g'ri. Umring bo'yi namoz o'qimasang ham fidya berib qutulasan deydigan fikrni mutlaq esdan chiqarib tashlash kerak. O'shaning uchun ko'p joylarda biz aytamizki, yo'q, namozda fidyasi yo'q, namozda o'qish kerak. O'qiy olmay qolsang, qazosini o'qish kerak deyiladi. Endi boyagidek holatlar bo'lib qolsa, qandaydir bir kun, yarim kun shunaqa uzr bo'lib qolsa, shuni qilib umid qilish mumkin. Assalomu alaykum ustoz. Xushu bilan namoz qanday o'qiladi? Ha. Huzu, xushu deymiz namozda Allohu taolodan qo'rqib, Alloh taolaning buyukligini his qilib, Allohga tazarru qilib, Alloh subhanahu va taologa ya'niki o'zini qulligini izhor qilib, tashqi ko'rinishida ham, qalbida ham Allohdan qo'rqib, Allohga bo'ysunib ibodat qilishlikni huzur xushu deyiladi. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Mening savolim janoza namozi haqida edi. Biz o'qigan manbalarda yosh bolalarga boshqacha, ayollarga boshqacha, erkaklarga boshqacha o'qiladi deb o'qigan edik. Masjidda bir vaqtda shu uchala mayit hozir bo'lsa qaysi biri o'qiladi? Xo'p. Bismillahirrohmanirrohim. Demak, aslida erkagi ayolga bir xil o'qilaveradi. Ya'niki o'zgarish bo'lmaydi. Niyatida mayyit yoki mayyita deyiladi. Xo'p. Yosh bolalarga esa bu alohida duosi bor. Uni bizlarga farat qilgin, shafoatchi qilgin degan duosi bor. Duosi bor. Agar yosh bola hozir bo'lib qolsa janozada kattalar bilan birga o'sha yosh bolani ham duosini qo'shib qo'yish kerak bo'ladi. Yosh bola agar o'g'il bola bo'lsa hu deydi, vaj'al hu deydi. Agar qiz bola bo'lsa vaj'al ha deydi. O'sha joyida farqi bor, boshqa joyida farqi yo'q. Assalomu alaykum. İsmimni o'zgartirmoqchi edim. İsmim Maftuna. Yasina deb o'zgartirmoqchiman. Shu ismni qo'ysam bo'ladimi? Yoki boshqa islomiy ismlarni maslahat berasizmi? Bismillahirrohmanirrohim. Boshqa ismlarni tavsiya qilaman. Xo'p, Yasina degani o'zi Yasin arab tilidagi yo bilan sin harfi u. Uni hozir ko'pchilik jinsiy rodga o'tkazyapti. Yasina deb qo'yapti o'zicha. Bu to'g'ri emas. Bu yaxshi emas. O'shaning uchun boshqa ismlar bor. Muslima, Soliha, Safiya, Osiyo, Maryam, shunga o'xshagan Fatima, shunga o'xshagan ismlarni qo'yish kerak bo'ladi. Endi Maftuna degan ismni mashhur ma'nolari biroz noqulayroq ma'noni anglatadi. Shuning uchun o'zgartirganda boshqa ismga alishtirsa yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum ustoz. Bir ma'ruzada liboslarni oqar suvda yuvish kerakligi aytildi. Bizda oqar suvdan odamlar ichishadi. Buning hukmi qanday bo'ladi? Bismillahirrohmanirrohim. Liboslar aytilmagan, aslida fiqh kitoblarimizda qadimgi katta-katta gilamlarni ustidan suv oqizib qo'yish aytilgan. Bu degani suvga tashab qo'ysin demagan. Shu gilamni bir joyga, nishabroq joyga qo'yadi-da, ustidan suvni oqizib qo'yadi. U bir necha kun turib, keyin haligi suv ko'p oqishligi natijasida uning tarkibidagi najosatni chiqaradi. Hozir unaqa emas. Hozirgi gilamlar unaqa oldingi gilamlar nimadan bo'lgan? Jundan bo'lgan yoki paxtadan bo'lgan, katta-katta kiyiz gilamlar bo'lgan, qiyin bo'lgan ularni yuvish. Hozirgi kunda ximchistkilar chiqib ketgan, yo'inki karcherlarda yuvilyapti. Maqsad qachon toza bo'ladi gilam desa, shu ichidagi najosat chiqib ketsa bo'ldi-da. Najosat chiqib ketsa bo'ldi. Masalan, mana hozirgi kunda
masjidlardan u bu joy najosat bo'lib qolsa, zo'r hozir apparatlar chiqib ketgan. O'sha paroshokni quyasiz, sepasiz, 2-3 marta quyib tortib olasiz, hech narsani qoldirmay o'ziga tortib oladi. Mana shu uslubda bo'lsa ham, boshqa uslubda bo'lsa ham, o'sha gilamlarning tarkibidan najosat chiqib ketadigan bo'lsa bo'ldi. Taza bo'ladi. Endi mana shu o'rinda bitta masala bor azizlar. Mana shu kiyimlarni yuvganda ustidan suv oqizib siqish kerak. 3 marta, misol uchun, haqiqatan shu kiyimda najosat bo'lsa, faqat tog'oraga solib aylantiraversa, u najosat bilan suvga qo'shilib najosat aralashib ketib qoladi. Suvni najosat qiladi, keyin kiyimni najosat qiladi. Ozgina najosat bo'lsa, ayollarga aytish kerak shu masalani. Ana shu paytda yag'ri chiqib ketgan bo'lsa, tog'oraga solib yuvib, uni paroshoklar bilan uyoq-buyoq qiladi-yu, keyin 3 marta ustidan suv qo'yib siqadi, yana bir marta suv qo'yib siqadi, yana bir marta suv qo'yib siqadi. Ana shunda buning tarkibidagi haligi najosat aralashgan yo aralashdi deb gumon qilingan suv chiqib ketadi va toza bo'ladi. Mana shunga ahamiyat qaratishimiz kerak. Shuning uchun hozirgi kir yuvadigan mashinalarda najosat tekkan narsalarni alohida qo'lda shu najosatini yuvib olib keyin solsin. Yoki najosatni o'zini alohida yuvib olib keyin uni necha marta chayib, keyin boshqa kiyimlarni yuvsin. Chunki insonning kiyimida najosat qolib ketadigan bo'lsa, uni namoz bo'lmaydi, kiyim najosat bo'lib qolsa. Shuni yuvadiganlar shunga javobgar bo'ladi. Aytib o'rgatib qo'yish kerak bo'ladi. Assalomu alaykum. Tanishim bir do'konda ishlaydi. Xo'jayini do'kondan chiqqan korobkalarni omborga olib borishni aytgan. Lekin tanishim pul evaziga korobkalarni sotib, o'zini kamko'stiga ishlatadi. U uchun o'sha pullar halolmi? Bismillahirrohmanirrohim. U uchun bu pullar halol bo'lmaydi. Qachoniki haligi omonatni topshiradigan odamdan men bu korobkalarni sotib o'zimni ehtiyojimga ishlatsam bo'ladimi deb izn so'raydi. Xo'p deb ruxsat bersa halol bo'ladi, bo'lmasa halol bo'lmaydi. Assalomu alaykum ustoz. Iymon suslashadimi? Agar suslashsa, buning sabablari nima? Bismillahirrohmanirrohim. Albatta, insonni gunoh qilishlik natijasida, gunohlari ko'payib ketishlik natijasida, Alloh taolaning buyruqlariga beparvo bo'lishlik natijasida iymoni kuchsizlanadi. Iymonining nuri zaiflashadi. Bu narsa bor. Bu paytda inson istig'for aytib, shu tark qilgan amallarini o'z vaqtida bajarishga harakat qilish kerak, qilgan gunohlarini tark etishlikka urinish kerak. Alloh taoloning qudrati haqida ko'p mulohaza qilish kerak, tafakkur qilish kerak. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Meni savolim Qur'on bilan bog'liq. Qur'oni Karimni mukammal hali harflarini bilmasdan turib qiynalib o'qib xatm qilish mumkinmi, mumkin emasmi? Ha, bismillahirrohmanirrohim. Bu savol juda ham o'rinli savol. Har bir musulmon odam Qur'onni xohlagan joydan ochib o'qishlik bu saodat. Hamma shunga urinish kerak. Endi Qur'onni men doim aytaman, ustoz bilan o'qish kerak. Ustozsiz o'qishga buyurmayman men. Hozir mana ijtimoiy tarmoqlarda darslar ketyapti. Ko'rgan bo'lsangiz, qorilarimiz o'rgatyapti, shu bilan birgalikda sizni tinglashyapti. Sizni tinglashgan paytda xatolaringiz bo'lsa aytib berishyapti. Mayli, oz o'rganing. Misol uchun deylikki, bir oyda 3 sura o'rganing. Shuni mahrajlarini, tajvidlarini e'tibor bilan o'rgansangiz, ertaga buyog'i yengillashib ketadi. Endi qiynalib Qur'onni o'qigan odam bilan
qiynalmasdan o'qigan odam o'rtasida farq katta. Qiynalib o'qigan odamga ajri ko'paytirib beriladi. Hadis bor bunga. Bunga hadis kelgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan hadis bor. Qiynalib o'qiganga ajri ziyoda bo'ladi. O'shaning uchun o'zimcha xatm qilib qo'yaman deyishdan yiroq bo'lish kerak va iloji boricha sekin bo'lsa-da o'sha xatmni bir kishining huzuridan o'tkazib olish kerak. Alloh. Ustoz, yana bir marta savol beraman. Shu narsani masalan kirilchada tekshirib borsa bo'ladimi bu? Men hozir kitob chiqdi-da, misol uchun oldin arabchasi yozilgan Qur'on 84-ta surasi. Undan keyin o'shani kirilcha nima deyotgan? Undan keyin tafsir yozilgandi. Endi bizaga hozir kim ustozlik qilishi mumkin? Hozir mening yoshim 60-da. Menga hozir ustoz o'zi yo'q. Bismillahirrohmanirrohim. Siz hali juda yosh ekansiz. Bir odam 60 ga kirganda hech narsani bilmas ekanda ilm o'qibdi. Qancha yil ilm o'qib, olim bo'lib, necha yil muftiylik qilgan ekan. Shu sizni yoshingizda o'qishni boshlab olim bo'lgan ekan. Va hali siz bitta Qur'on o'qishni o'rganish qiyin deyapsiz. Harakat qiling, bo'ladi inshaalloh taolo. U kirildan to'g'rilash qiyin, kirilni o'zi to'g'ri emas-da. Kiril bilan hech qachon Qur'onni to'g'rilab bo'lmaydi. U kirilni o'zidan talaffuzni to'g'rilash qiyin bo'ladi. Haligi Qur'onni bir tajvidlarni yaxshi o'rgansangiz, o'shanda bilasiz-da, u mazza qilasiz inshaalloh. Mayli oz o'qisangiz ham o'shanga harakat qiling. Xatmni niyat qilavering, Alloh taolo sizga yengil qiladi. O'zi bunaqa imtiyozimiz yo'q edi. Bir kishiga 3 ta savolga ruxsat bermas edik. Mayli, endi sizga ruxsat beramiz. Iltimos. Menda yana bir shunaqa savol bor. Umuman o'qimagandan ko'ra kelirchada yodlash yaxshimi yoki umuman yodlash kerak emasmi? Men umuman yodlash kerak emas demadim. Oz yodlasa ham Qur'onni o'zidan to'g'rilab yodlash kerak dedim. Hoca akamiz savollari bor ekan. Assalomu alaykum. Menikiga savol emas u, hozirgi berilgan savolga bir narsa aytmoqchi edim. Alhamdulillah, maqtanadigan narsa emas. Hali hozirgi bo'yotgan sharoitni tushuntirmoqchi edim. Mana ham 61 ga chiqdim aka. Xuddi o'sha sizlarga o'xshab borib biz bir joyga Qur'on tajvidi bilan o'qitayotgan. Mana alhamdulillah kurslar bor. Mana kurslarga boryapmiz. O'shaning uchun agar nimadir o'zida agar ishtiyoq bo'lsa, qalbida mehr bo'lsa, borsa o'qisa bo'lar ekan. Alhamdulillah. Lekin men maqtanish uchun chiqmadim. Ha, bo'ldi. Rahmat. Hozirgi kunda kurslar tashkil qilindida, yana kengayapti o'sha kurslar. O'sha kurslarga borsangiz, bir chiroyli Qur'onni o'rgatadigan yigitlarimiz o'rgatishyapti. O'shanga faqat harakat qilish kerak. Xo'p, muhtaram azizlar, endi vaqtimiz cheklangan. Albatta, qancha o'tirsak, savollar ham tugamaydi. Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Men yana mana shu fursatdan foydalanib sizlarga bir narsani taqdim qilmoqchi edim. Ya'ni bir narsani aytmoqchi edim. Hozir kechalari uzoq, tunlarda tahajjud namozlariga turib, Allohga shukronani qilib, tahajjudlarni o'qish kerak musulmonda. Saharda shunaqa bir narsa bor-da. Saharda boshqa payti berilmaydigan yaxshi narsa bor. Kechaning oxirgi 3dan 1ida Alloh taolo dunyo osmoniga tushib, qani so'raydiganlar bormi men bersam? Qani duo so'raydiganlar bormi men duosini ijobat qilsam? Qani istig'for aytadiganlar bormi? Men uni gunohlarini kechib yorsam dedi. Kechaning ush oxirgi qismida ana shu payt o'zgacha payt bo'ladi. O'shanda duo qiling. Mana hozir Qur'on kurslarini gapirdik azizlar. Yurtimizda alhamdulillah bu bir fayz, bu bir yaxshilik. Qaysi yurtda Allohning solih bandalari bo'lsa, o'sha yurtga inshaalloh balo kelmaydi.
fitneler hem kemiydi. Şu tunda tunda ibadet kılıp yığılaydıgan salihlerimiz vardı. O şenin için berekemiz buladı inşallah ta'ala. Allah ta'ala'nın dostları buladı da Allah'ın dostları var bendelerde içiden. Yani şuradaki yaxshi adamlar ko'p va ko'p bo'lishi kerak. Taatta, ibadette, meşhur tündeki dualarda yüde, feyiz, barakat, yaxshi. Yurtumuzu dua kılaylik, berçe zemindeki Müslümanları dua kılaylik, tinçlik sorayylik, fitne, buhtanlarda Allah Ta'ala yirak kılıçlığını soruşumuz gerek elbette. Şimdi her bir nümemizde savol cevaplarımız tükeginden kegin yani çıraylı, yaxshi savol sahablarına takdim kıladigan savgalarımız var. Şu ruhatı berselerim, şunu bir eytemiz var. Hop. Bu mesela uzları tanlaysalarin. Hop. Uşa amakimizdi ben mucallab durup ben. Himmetlere velen bulsun. Ana va alaykum assalom. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Baxtiyor oila degan kitoblari o'qiysiz, foydalanasiz, farzandlarim foydalanadi. Rahmat, salomat bo'ling. Xo'p, ikkinchi kitobimiz Amallar niyatga bog'liqdir degan kitobimiz ko'p savol berdi, o'sha ukamizga taqdim qilamiz. Ismlari kim? Bahramcan'a takdim kılamız. Ustazımız Şeyh Rahmetullah Aleyhine Ameller Niyetke Bağlılık degen kitapları kitap bu kitapta arası zor meseleler var. Niyetini birinci mukaddem kılış hakkıda. Hop. Kiyingi kitabımızını Fatkullah Hakemizge birimiz. Hop. Bu hem Ustazımız Şeyh Rahmetullah Aleyh'nin İslam'ın medarı bulgen hadisler halal açık aydındır, haram açık aydındır. Bana şu kitaplarını takdim kılamız. Merhamet. Amin. Allahümme ahsin akibetena fil umuri kulliha ve ecirine min khizi dunya ve azabil ahirah. Ya Rabbal Alamin, bu acizlik bilen kılgen sohbetlerimiz, savallarga berilgen cevap, kemçiliklerimizi uzun avf etkin Ya Rabbal Alamin. Cemaatteki biraderlerimizi hemelerge iki dünya saadetini nesip kıl. Cemaatimizge berekat ver. Ya Rabbal Alamin, iyili yurtumuzda tinç kıygen. Afetlerden, belalardan, fitnelerden, berçe yamanlıklardan, bi dava dertlerden öz panahinde esregin. Rabbana etina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneh ve qina azaben nar ve sallallahu ta'ala ala khayri khalqihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in bi rahmetike ya arhamar rahimin.